aleyküm aziz ve kadırdan tele tamaşabiller. Assalamu aleyküm bizni kutup turgan aziz yurttaşlar. MT Showkids yan efirde. Toppa doğru. Ha. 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 Timur? Ha. Nima bu? Sen bog'cha ochding mi yerda? Qanaqa bog'cha? Ha, bilmaysanmi? Ertaga qanaqa kun? Ertaga oddiy kun. Qanaqa oddiy kun? Ana kun bor-u? Ha, ertaga 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan barcha bolajonlarni bayram bilan tabriklab qolamiz. To'ppa to'g'ri. Demak, ertaga 1-iyun. Bizga hamma narsa mumkin. Voy, kulgu qilamiz. Bu yerda raqsga tushamiz. Bu yerda qizlar raqslar, qizlar raqslar, tam tam ora tam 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 o'zimiz aytib turibmiz. Bolalarni himoya qilish kuni. Sen kimsan? Endi akajoning tanimayapsan, Timur. Bolasan-u? O'zim bir katta edik his qilay dedim-da, nima? O'xshamaydi. O'xshamas, o'xshamasin. Gap-gap bilan bo'lib bitta narsa esimdan chiqib qoldi. Bu shunga aytaman deb keldim-da shu. Xo'p, xo'p. Bitta narsa e'tibor berdim-da. Yo'q, men e'tibor berman. Hali aytganim yo'q-ku. Ha, xo'p. Shu juda ham ko'p odam bizni tanir ekan-ku. E'tibor berdim. Taniqli ekan. Ko'chada yurganda bolasiga mundemdek qiladi-da, qaramay qolsa kallasiga bitta urib qara-qara-qara. Yo, o'zidan ko'rib qoladi-da. Ana Abbos, ana Abbos deydim-da, qarab qo'ysam boshqa joyga qaraydi. Kemasini qoldirib tushunmayapti. Mazza qilaman-da. Gashti bor, gashti bor. Yo, bekor nima bekor, gashti bor-u, lekin bekor nima bu hozir bu mavzu haqida gap ochgan yo'q. Sabab bir oilaviy guruh bor. Xo'p, ko'p oilaviy guruh bor. Yo, ular juda ham zo'r havas qilsardi degan. Havas. Va ular ham taniqli cho'qqisiga asta sekinlik bilan chiqib o'sha yerni marazini qozonib ulgurgan. To'xta, seni kutib o'tirmayman. Undan ko'ra lavhaga navbatni bersak, tezroq tushib olar. Bemalol. Azizlar, mana ko'rib bilib oldingiz, bizni bugungi mehmonimiz ajoyib oiladan tashkil topgan havas qilsa har deydigan guruh, havas guruhi. Meni tujiko mujiko shairi hagaye. Ko'p odam chaqirsang bo'lmasa-ku, sahnaga chiqmasa-ku ham. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat, rahmat, rahmat. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Jim tur, jim tur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi keldingizmi? Ey qo'yini. Assalom. Muzikantlarga alohida rahmat aytib qo'yaylik. Metrolik. Rahmat, rahmat. Zamin cholg'ansan bir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Umumiy assalomu alaykum. Umumiy yaxshilikmi? Kayfiyatlar? Zo'r. Endi pinchasiga ham so'rashaylik. Oho. Namaste. Namaste. Unaqa emasdi. Unaqa emas. Yaqin o'zbekcha ko'rsatdi. Atke sehe. Ab kaysa he? Ab teki so'rayapti. He. Endicha bular chiqdilarmi, demak, Hindistonlik muxlislar ko'radi. To'ppa. Tilimiz tushunmasa ham ularga ham bir salom qanaqa bo'ladi? Namaste. Namaste. Qo'l bunaqami? Ha? Bunaqa yo'q, o'zbekcha qilsa ham bo'ladi. O'zbekcha hincha aralash, namaste. Namaste. Marhamat, joyingizdan keling azizlar, biz boshladik. Qani ketdi. Kelib zo'r qilsanglar ekan, ey qoyil. Charchab qolmadinglarmi, kutib qolmadinglarmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Hammasi yaxshi. Kayfiyatlar yaxshimi ishqilib? Hammasi joyidami? Kayfiyatlar a'lo darajada. Nimaga bular skripka olishdi? Biz endi musiqachimiz endi. Skripkadan boshqa nima olishimiz mumkin? Kanina turibdi. Demak, bizga bugun sovg'ilar ham bor, chalib beraman. Endi hozir bular baraban ko'tarib kelisha olmaydi, shuning uchun skripkani olib kelishgan. Tushunarli. Hozir hammanglarga e'tibor beryapman, mana shu Doston aka bir koreyalik yigitlarga o'xshab ketadi. Qarang, soch. Yana ham o'zbeklashgan variant hozir. O'zbeklashgan variant ham bo'ladimi? Sochlarini qarang-da, bir sariq qora deymizmi, jigarrang qora deymizmi, bir hammani havas keladi sochini rangi. Tabiiy shunaqa. Tabiiy shunaqa. Yo, tabiiymi? Yo, qo'yil. Men dorisini tashib keting demoqchi edim. Hammalar. Yo, albatta hozir. Zo'za anchadan bir kutuvdik. Qachon chaqirar ekan bu MTV Kids bizani deb. Yo, endi chaqirmoqchi edi. Sizlar muxlisilarmiz, shuni ham bilmaysizlar.
Gastrol safaringiz qayerda bo'ldi? Hindistonda bo'ldi. Eshitishimizga qaraganda sizlar Hindistonda Shohruxxondan ham mashhur ekansizlar. Yo'q, endi Shohruxxondan mashhur emasmiz. Endi o'shanga nima deydi? O'shanga intilib hozirda harakat qilib yotibmiz. Xudo xolasi mana 3 yildan beri Hindistonning har xil shtatlarida mana konsert dasturlari, to'y marosimlarida ishtirok etib kelyapmiz. Oxirgi konsertimiz Bhopal shahrida bo'ldi. Qanday bo'ldi? O'zgarish gashti bordi, samolyot uchish, dengizda cho'milish. Biz Pune shahriga ana o'qishga borganmiz. Vokal bo'yicha dars bo'yicha dars. Vokal bo'yicha Hindistonga borib nima hind qo'shig'ini aytish uchun bunga professional yondashgan holda Hind ragalar, ya'ni Hind klassikasi bor-ku. Sarigama padani saray. Degan narsalarni o'rganib kelyapmiz-da hozir. Qo'llar ham ritmga tushib ketyapti-da ular naqalar. Yo'q, ketib qolaveradi o'sha avtomatik. Nega qo'lingizdan bir boyab turib ko'rmaganmisiz? Qimillatmasdan bitta. Qara, ey, boylaganingizda ham turib ketadi, mana shu qo'llar mayt-mayt ketib qoladi. Qo'li qimillatmasa chiqmaydi-da. Chiqmaydi. Ovoz qo'lga. Yo'q, eksklyuziv. Qo'li qimillatmasdan ko'rsatuvdi. Qani ketdik. Hamela qo'lingdan qo'yasizlar bitta. Boya mana shu yer to'na hini to'xtatdi, balki o'shani aytib ko'rarmiz. Farqi yo'q, qani qo'lni qimillatmasdan, aka. Qo'lingiz qimillamas. Qani 1 2 3. Mashayr to nahi. Mashayr. Skripki mo'sh. To nahi. Bo'lmayapti-da. Maga. Jab se dekha maine tujhko mujhko shayri aa gayi deyinde qo'l qimillatsa bu qimillatsa bo'lmasa e bilasanmi hozir ko'rsatuv nimaga o'xshatib yubordim hali hind kinolar o'rtasi bittada qo'shiq aytib ketadi-ku o'sha yerda bo'lib qoldi hozir ko'rsatuvimdan bir tarafdan yoqadi bir tarafdan yoqmaydi nimaga ana shu kinoni ko'rayotgan paytingda bir o'ynasa oxirigacha o'ynaydi shu tomonlik qulab qolasan lekin hindlar rosa yaxshi ko'radi o'yin kulligini shu bir o'yinga tushsa masalan bizlarni to'ylarda qanaqa bo'ladi yarim soat uzoq 40 minut masalan papuri qilib aytishadi-ku raqsga tushadi. Ular 2 soat ham to'xtamasdan 3 soat ham to'xtamasdan o'yin o'ynashdi. Bir xil sinxron deymi? Kinolarda. Yo'q, ya sinxron emas endi o'zi, lekin sinxron joylari ham bor. Ularni Gujarat degan shahrida Garba degan bir ajoyib nima deydi bizani Xorazm raqslariga o'xshagan deydimi? Shunaqa musiqasi bor, ya'ni qo'shiqlari bor. Hammalari doira bo'lib turib olib birdaniga qanaqadir bir xil ha, yo'q endi bir narsasi bor-da, bir xil raqsga tushib doira bo'lib o'ynashadi, lekin juda chiroyli. Ha, bo'lsa u yerda mindebekir taxe dedi, ket. Mana endicha Shahnoz aka, sizga savolim bor-da, mana Hindistonga borsizlar, mana nima deydi, taassurotlar yaxshi, lekin taom haqida bir gaplashsak, baribir ham yurtimizning milliy taomlarini sog'inamiz, yoki faqat banan yeydilarmi? Yo'q. Biz ham borganimizda mana shu faqat nima borardik? Rolton. Ana, kiyim o'rniga Rolton taqlab olamiz. O, mazada. Rolton juda yaxshi ovqat. Yoqadi. Endi bizga. Yo'q, yo'da Hindistonda boshda o'rgana olmadi. Ovqatlarga juda ham yoki achoziylar ham bilar ekansizlar, yoki shirinni juda ham shirin. Shuning uchun shirini ham bormi? Shirini ham bor. Endi yana shirinni qanaqa nomi bilasizmi? Gulab jamun degan shirinligi bor-da. Gulab jamun. Ha, aytishadi G'ulamjonovlar gulab jamundan olib deyishadi. Familiya G'ulamjonov, endi G'ulamjonov desak, gulab jamun deyishadi. No, gulab jamun. O'zimni tanigandan beri mana shu havas desa ko'z oldimga sizlar kelasizlar-da. Endi mana shu havas guruhi qachondan tashkil topgan, kim tomonidan, o'zi reja qanday bo'lgan, kimdan boshlangan, hozir kimgacha davom etmoqda? O'zi havas. To'ldirib ketmoqchiman. Hozir javob berib qo'yasizlar. Bir intervyuingizda ko'rdim, boshqa guruhlarga havas qilib, havas deb qo'yganmiz dedingiz. Yo'q, boshqa guruhlarga emas, ustoz san'atkorlarga. Havas. Mana shu san'at sohasida ijod qilgan eng mashhur odamlarga, masalan o'zimizni, men masalan juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Rahmatli san'atkor ustoz Botir Zakirov. Ya'ni o'sha o'zbek estradasiga asoschi desa ham bo'ladi kishini.
shularni ijodlariga juda ham havas qilamiz. Ular ham qincha qo'shiqlar aytishgan oilaviy. Ular ham nimalarga chiqishgan, jahon sahnalariga chiqishgan. O'shaning uchun biz qanaqadir o'sha buyuk ustozlarga, buyuk san'atkorlarga havas qilgan holda havas nomini olganmiz. Buni endi ota-onam qo'yishgan bu nomni. A, endi savol boya Timur savoliga javob berdi. Timur savol bergan ikkilardan chiqdi hammanglarni. Yo'q. Qaysi savol berdi? Qaysi savolga savol? Qachon tashkil topgan deb so'raydingiz? 2010-yili. Tashkil topganmiz. Birinchi konsertimizni kichkinagina musiqa va san'at maktabida o'tkazganmiz. O'sha birinchi qismi klassika, ya'ni biz birinchi navbatda qo'shiqchi emasmiz, ya'ni bitta endi ko'pchilik biladi, balki sizlar bilmasizlar. Men pianinochiman, fortepiano bo'yicha. Mana singlim, ukam Dostonbek Robiya skripka bo'yicha xalqaro tanlovlar g'olibi, 20 dan ortiq xalqaro tanlovlarda qatnashgan, Fransiya, Gretsiya, Italiya. Singlim Senim ham pianinochi, o'zi pianinoda o'qigan. Hammamiz GLER bitirganmiz. Endi hozir bular ham GLER da o'qishyapti. O'shaning uchun birinchi navbatda biz shunaqa klassik kuylarni chalganimiz uchun har yili o'sha simfonik orkestrlar bilan birinchi qismi klassik dasturi bo'ladi, ya'ni konsert dasturi, ikkinchi qismi estrada bo'ladi. Shunaqa qilib 2012-yildan har yili o'zimiz avtorlik qo'shiqlarimiz hamda o'sha xalqimizga hind qo'shiqlari yoqqani uchun bir ikkita hindcha qo'shiqlar aytib borardik konsertlarimizda. Hozir mana shu bir narsaga hayron bo'ldimda, 2010-yil tashkil topgan bo'lsa, Robiyaxon hozir necha yoshlar? 12. 2 yoshlardan qo'shilganlar. 2 yoshidan emas, 4 yoshidan qo'shilgan. Konsertlarga chiqib yurganimizda, men ham chiqaman deb erkalik qilavergan, Rossiya yig'lagan. Sahnaga chiqishchi. Men ham chiqaman degan. Hozir chiqmayman deb yig'lasangiz kerak. Bo'pti bo'lmasa bitta ashula yodlasang, chiroyli qilib birorta o'zing xohlagan, yaxshi ko'rgan ashulingni yodlab aytib bersang, qo'shamiz guruhga deganmiz kelishuv bilan. Zubidubi degan ashula bor. Zubidubi pam pam. Zubidubi param pam. Bir ishchilik juda ham yoqadi menga. O'sha ashulani yodlab, o'sha ashulani yodlab aytib bergan. Keyin o'zimiz ham hayron qolganmiz. U nima deydi bu? Shunaqa aytib berganiga keyin. Uje anaqalarga qo'shib yuborganmiz konsertlarga. Shiqildoy chalib chiqqan. Keyin o'sha ashulasini ham birga aytganmiz, klipi bor uni. 4 yoshligida aytgan nimasi bor. Shuncha qo'shiqni aytib chiqibdilar, shiqildoy berib qo'yinglar qo'llaringizga. Karagir. O'sha qo'shiqni aytib bera olasizmi hozir? Ha, video eshitmaymizmi? Zubidubi zubidubi pam pam, zubidubi param pam. Zubidubi zubidubi na cheki un pag subit man. Shobe patte gare, pulobe bavre gare. Polkit, divani kere ne gare, ye panche gare. Bagyo me da pahun ki ho rahi hai guftgu. Jaisa filmo me hota hai, ho raha hai ho pao. Ay ay ay. Ay ay. Bir qator. Bir qator. Ya MTV shu kizirdi axı. Ya bilmiyorum. Zubidubi. Zubidubi. Ha, zubidubi, zubidubi pam param, zubidubi param pam. Ya maladis. Va anlaşıldı. Bugün safımız ne koştu? Grup yıkarım ama. Koş gitme, yeti kantit verem. Stop patam. Zubidubini aytıp çıkamay. Ya nima deyin? Endi chi dostona kelmaydir, gapirmayaptilar. Savol bersiz gapiraman. Shunday bitta gap bilan o'tirgizib qo'yganlar. Endi Doston akaga savol bersak, siz qachon kirib kelgansiz? Mana shu havas guruhiga. Tashkil topishi bilan bir-biringizni bezib ketmaganmisiz? Qattiq ko'rinib. Sahnada ham birga, chetga borsanglar birga, uyga kirsangiz yana bular. Boray, yaxshi bu. Tajrishka bo'ladi-da. Ha, masalan, chet ellarda sahnaga chiqqaningizda hayajonlanasiz. Yoningizda bir yaqinlaringiz tursa, baribir boshqacha bo'ladi. Ha, mana shu o'z chet ellilar biladimi? Sizlar bitta oila ekanliklaringiz? Bilishadi. Chunki havas family group deyishadi-da, e'lon qilishadi. Ha, family group. Family group. Eng qiynaladigan taraflar nima masalan, chet davlatga borsangiz, til bo'yichami? Hozir endi nima deydi, ko'nikib ketganmiz, o'rganib olganmiz nima qanaqa bo'lishini. Lekin birinchi qiynalgan tarafimiz o'sha ovqatlardan bo'lgan. Lekin hind taomlari ham nima deydi, o'ziga tortadigan joyi bordi. Hozirda masalan sog'inamiz shu ovqatlarni. Masalan, nimaga hozir faqat Hindiston haqida gaplashyapmiz? Boshqa mamlakatlarga bormaganmisizlar? Yo'q, nimaga faqat Hindistonda bo'lmaganmiz? Arab amirliklarida bo'lganmiz, Abu Dabida, Dubayda. Keyin qo'shni respublikalarimizda bo'lganmiz, Qozog'iston, Tojikiston. Bu yerlarda ham juda ham hind nimalari, qo'shiqlari yoqar ekan ularga. Ular ham juda ham katta muxlis ekan. Hindistonda ko'proq taomlarga qiynalganmizda endi. Birinchi borganda. Men masalan achchiq ovqatni birinchi endi boshqa ovqat bo'lmaganda birinchi borganimizda o'zimiz bilan olgan ovqatda tugagan.
sizlarga o'xshab faqat roldan solmaganmizda-da. Lekin shunaqa qilish kerak ekan. Lekin shunaqa qilish kerak ekan. Birinchi bor yo'qadamga. Xullas shu ovqatni yeganmanda ko'zdan yosh oqavergan. Ketavergan. Achchiqligidan. Ha. Shuning uchun hind filmlarida ko'p yig'lashar ekan-da. Yig'laydi. O'rtoq sotib ketsa. Keladi-da. Lekin deyman. O'rtoq sotsa, конечно, keladi. Shahnozoda, siz turmush qurgansiz. Baribir turmush o'rtog'ingiz, qaynota-qaynonangiz gastrol safarlarga chiqayotganda qarshilik qilishmaydimi? Umuman mana shu baribir endi ro'zg'or degan narsalar bor-da. O, siz qayerdan bilasiz? Ro'zg'or degan narsalar. Ey, yaqtirmanglar, men savol shunaqa edi. Qarshilik bildirishmaydi. Oyjonim, otajonimlar bundan juda ham xursand bo'ladi. O'zi shuni bilib, xo'jayinimlar mana olganlar. Xo'jayinim o'zlari rejissyorlar, Shuhrat Baratov. O'zlari bizani kliplarimizni, gastrol safarlarda konsertlarimizni video syomkaga oladilar. Keyin sizlar bilan boradilar. Biz bilan birga boradilar. Bolalarimiz bilan. Ijodkorimizda biz endi. Oila qo'shinglar bo'lar ekan. Family. Family. Xo'sh, navbatdagi savolim mana Robiyaxon hamda Shahnoza opa sizga. Har bitta savol boshlanayotganda Doston aka asabi chiqyapti. Menga savol yo'q ekan yana deb. Ha, kutib turamiz. Ba'zi bir nima deydi, guruhlar bo'ladi, masalan, faqatgina ijodiy gastrolga boradi, o'sha qilib boradi, gastrol ishini qiladi, festival tugagan kuni yana o'sha birinchi reys bilan qaytadi mamlakatiga. Endi shopping degan narsalar bor. Albatta shopping qilamiz, xaridlar qilamiz. Ko'pincha biz bir xil kiyim olamiz. Osegan. O'shaning uchun qiynalamiz. Bunga to'g'ri kelgan narsa detskiy magazinda bo'ladi. Kitsga. Sizga to'g'ri kelmaydi. Menga to'g'ri kelmaydi ba'zida. Ishonasizmi? Bir marta shunaqa voqea bo'lgan. Detskiy magazinga kirib, o'sha bunga kiyim olganmizda, shunaqa chiroyli, eng katta razmerini so'raganmiz, menga mos kelgan deb. Kelgan, mos kelgan. Yo'q, ko'rdim. Bu pasport yaxshi. Doston aka, endi sizni bilamiz, har doim bir festivallarda ham faqat o'sha skriptingizni chalib yurasiz-da. Endi nega qo'shiq aytmaysiz, boshqa masalan, ishlarni qilmaysiz? Men xafa bo'lmaysizmi mana shu qo'shiq berishmaganda sizga? Yo, nimaga qo'shiq aytganman? O'g'il bolada mutatsiya bo'ladi-ku, 12-13 yoshlardan boshlanadi. Shu davrda etish mumkin emas. Ovoz svezkalariga endi yomon ta'sir qilishi mumkin. Hozir endi boshladim, 1-2 oy bo'ldi, uzay 1-2 qo'shiqlar aytib, hindcha. Nima uchun ko'proq mana shu hind tilida ijod qilasizlar? Ingliz tilida kamroq. Ovoz pardalaringiz faqat hind tiliga to'g'ri keladimi? Ha, yo'q, boshqa tillarda ham aytib turamiz. Endi nima deydi? Shu 2010 yildan beri konsert dasturlarida o'zi aslida o'zimiz avtorlik qo'shiqlarni ko'p aytganmiz. Biz hozirda madid 50 dan ortiq avtorlik qo'shiqlarimiz bor. Har yil album qilib yetardik. Endi konsertlarning orasida 1-2 o'sha hincha qo'shiqlar endi xalqimizga yoqqan uchun qo'shganmiz. Endi qarangki, o'sha 2014 yili Doston bilan o'sha Gorokina Kaloki qo'shig'ini aytganmiz, Tansor Disco filmidan. Endi sizlar bilmasangiz kerak u qo'shig'. Xuddi o'shani bilarkansiz. O'shani shularni aytib YouTube. Ja, endi yosh bolalar bo'laman. Ye, biz ham. Kino ko'ramiz. Endi ro'zg'or tushungan odam. Ha, tushgan. Ay. Stop. Mana bitta savol qiziqtiryapti. Sponsor kim mana? Xomi. Xomi. Xomim shu chaqirgan odamlarni o'zi bo'ladi. Hindistonda masalan bizni konsert dasturiga taklif qilishsa, o'sha albatta ular o'zini sponsorligida bo'ladi. Shunaqa qilib borib kelamiz. Mehmonxona yo'ldirib, bilet hamma narsa. Qayerdan topasizlar? Gana. Shuncha guruhga qo'shilavering sizga. Tashab xavasingiz ketmay yaqinda. Mayli. Sodiq bo'lish kerak. Endi hozir yodlasangiz, o'shamiz. Bo'ldi, aka, men siz bilan olib qo'yib bo'lma. Bo'ldi, ket o'zim o'tirayim o'sha yerda. Gastrol safarlarida baribir kimdir yo'qolib qolganmi yoki kimdir dengizda cho'kib ketayotgan payti bo'lganmi? Bir voqealar bo'lganmi? Kulguli deymizmi, qiziqarli deymizmi? Albatta bo'lgan. Bir marta esimda Hindistonni, bitta kichkina shahrini hokimi chaqirdi bizani. Oilaviy mehmonga bordik. Mehmonda o'tirganimizda o'sha hokimning ayoli oyimlarga qarab shunaqa chiroyli, yaxshi tarbiyali farzandlarni o'stirganingiz uchun kattakon rahmat deb turib, hokimning ayoli kelib, oyimlarni xokpoylarini oldi-da, guruch to'kdi demamitlariga, guruch urf-odat degan. Hamki material qo'yib, endi salafanga o'rargan mato qo'yib, keyin ustiga guruch to'kib, ana qiluvdi, keyin xokpoylarni olsa, "Oyim, voy, nima qilasiz?" deb turib. Xokpoylar bo'lgan yo'q, u oyoqlarini o'pib otdi. Kim eslaydi o'zi, yaxshiroq.
Bu klor bezini çıkarıp koydu değil mi? Ben götüp kaldım da. Keyin guruch to'kilib ketgandi. Endi xijolat bo'lib, voy, buna qilmang deb. Voy, o'zbekchasiga gapiraverdilar. Ular ham tushundi. Tushundi. Ketdi. Eh, qo'y. Endi guruhdagi eng injig'i kim? Hozir maktab darsi bo'lyapti. Nimaga, nimaga? Sabab. Bunaqa, sabab. Nima uchun? Birinchidan kenjatoy. Kenjatoylar erkatoy bo'ladi. Endi mana Doston aka ham erkatoy bo'lishlari mumkin. Voy, Doston jim o'tirgani bilan eng sho'x oilada Doston. Zo'r gap bo'ldi, qara kelinlar bu yerdan gapirdi, men bularni sen ularni eshitding. Voy. Voy, ko'rdik lekin. Bilan Doston aka bilan Robixon tortib turishar ekan. Nimaga? Biz Shahnoz bilan tortishib turamiz. Yo'q, tortishmaymiz. Bir payda tortishamiz. Bir payda. Endi aka bilan orasida bo'ladi, siz ham. Bor, bor, akam bor, opam bor. Endi kichkina bo'lish yomonda, to'g'rimi mana? Hamma katta ish yuraveradi kichkinaga. Bor anaqa bunaqa. Oilada eng injiqni menda o'zingizga qo'lingizni ko'tardingiz. Nima sababdan injiqlik qilasiz? Man ko'p aytadigan ishlar yoqmaydimi yoki? Yo'q, hamma Doston akam bilan urushib turamiz. Ora-orada tortishib turamiz, nimagadir. Keyin urushib bo'lgandan keyin siz bilan hech qachon endi yarashmayman deyman-da. Keyin undan keyin 5 minut o'tmasdan ham kelo qoling deb. Ha, urushgan payti uchinchi jahon urushi boshlanadi, keyin yarashadi. Ha, keyin yarashadi. Endi bo'lib turadi. Kelajakdagi rejalaringiz, ya'ni qaysi mamlakatlarni zabt etmoqchisizlar? So'nggi savolingiz emasmi bu? Yo'q. Choy qani? Choy? Choy bersak bakal yetmaydi. Mana turdim o'shani, sizlarda maksimum 3 ta shunaqa bakal qolgan. Akajon, chanqagan bo'lsangiz olib kelib beraman. Men. Mana. 20 ming choydan ichilidi endi mana shu. Xabar. Ayniqsa beramiz. Aytgancha o'ynasizlar-ku, ha? O'ynani o'zingiz ichinglar, marhamat, bemalol. Bemalol. Savolga javob olgandan keyin marhamat, ta'mir ko'ring. Kichkinalardan bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Ya, 2 ta. İçib olganingizdan keyin o'zini o'zi kichkina bo'lish. Ayha. Do'stlarim, qani ta'mini ko'ringlar. Bosh qaray, ta'mi yoqdimi? Yaxshi, zo'r. Bo'ladimi? Zo'r. Qo'yinglar mana. Rostagasini ko'rganda keldi, ko'rsatdi uni. Yoshligiga qaytaradiganmidi? Ha, bolalikka qaytaradigan. Endi bolalikka ozgina to'xtalsak, bolalik deganda o'zi nima yodingizga tushadi-da, birinchi bo'lib? Bolalik deganda mana. Bolalik deganda. Bolaligimiz yodingizga eski tushadi. Ya, o'sha nima taassurotlarmi? Onani allasi eski tushadi. Onani allasini eslaysizmi? Ha, eslayman, har kecha eslayman. Chunki men onam allalarini eshitganda bir marta yig'lab yuborganman. Ey, qo'y, masalan, sizgacha Robixon nima yodingizga tushadi? Men anaqa birinchi marta skripka berishganda menda, men xursand bo'lganman, keyin o'yinchoq qilib sindirib qo'yganman. Keyin ikkinchi marta berishganda, meni bo'yim yetmasdi, deyman, stulga qo'yib qo'yishga. Keyin men stulga, divanga qo'yib qo'ysam, bir payt Doston akam kelib, "Past, o'tirgan." Ko'rmagan, divanda rangi bilan bir xil. Rangi bilan bir xil jigarrang, u ham jigarrang. Bu musiqachi uchun tragediya, u yig'ilgan marasi. Eng hit bo'lgan qo'shiqlar qaysi biri o'zi? Hozirgi paytda YouTube da ommalashgan. Janim janim degan qo'shiq, endi o'sha hind kinosidami, Shohrux Xonning kinosidagi. Ha, bitta eshitdingizmi? Oylar yo'q. Mayli. Xo'sh, salom. Men shahzoda hech qo'shiq aytmayapti. Aytolmadim. Faqat bir kichik ovoz. Janam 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 sath chalnahi hai qasam tumhe qasam maak milnahi hai ek chahe bane do badan ho juda meri ho ke hamesha hi rehna kabhi na kehna alvida meri subah ho tumhi aur tumhi shaam ho tum dard ho tumhi aaram ho meri duaon se aati hai bas sada mere ho ke hamesha hi rehna kabhi na kehna alvida हमेशा ही रहना कभी न कहना अलविदा ये कोई लेकिन
gap bo'lsin. Hozir sizlar bilan bitta o'yin o'ynaymiz, u savol emas. Xo'p. Qaranglar. Hindchani hamma bilasizlar? Yo'q, yo'q, hindchani endi o'rganyapmiz. Hindchani bilmaymiz. Shunga ham hayron qolishadi Hindistondagi muxlislarimiz. Qanaq qilib hind tilini shunaqa yaxshi aytasizlar deyshadi. Keyin biz aytamizki, biz hind tilini bilmaymiz, ingliz endi o'rganyapmiz deymiz. Endi biz mana Toshkentda professor Bayot Rahmatov borlar. Sharqshunoslik institutining professori, u kishi hindshunos olimlar. Har birta o'sha o'rganadigan qo'shig'imizni oldin ulardan so'rab, ma'nosini, har birta so'zi talaffuzini tushunib bilib, shunaqa qilib qo'shiqlarni o'rganamiz. O'shaning uchun ham bo'lsa kerak, ularga shunaqa yoqyapti-da endi. Aha, tushunarli. Yaqinda bir videolarni ko'rdik Timur akalamiz. U yerda Robi ham qo'shiq aytyaptilar-da. Orqada Shahnoza opam qo'shilib turibdilar. Ikkinchi ovoz deydimi uni? Bek aka. Nima? Nimaga buni? Nega Robi ham ishonmaysizmi? Ishonmaysizmi? To'g'ri aytib qo'ysangiz, to'g'rilab ketasiz. A, yo'q. Bek aka nima degani? Anu, janim aytgan joyimizdan aytyapsizmi? Ha, mana Robi ham orqada turib qo'shib aytyaptilar. Siz orqadan turib? Yo'q, yo'q, orqada emas edim. Men baravar turdim. Shunchaki Robiya kichkina bo'lgan uchun hamma Robiyani yaxshi ko'radi Hindistonda. Ham kichkina, ham ovozi shirali, chiroyli. Shunga Robiya deb hozir Hindistonda 20 ta qizchani ismi Robiya bo'lgan. Telefon qilishadi, biz qizlik bo'ldik, Robiya deb qo'ydik. Shunga Robiyani hamma yaxshi ko'rib qolib, faqat Robiyani videoga olishga ma'qul ketdi. Ularning ovozlari birgalikda chiroyli bo'lib chiqadi. Chiqadi. Endi yakamak esta ham yaxshi, lekin birgalikda qo'shilgani qanaqadir go'shtliroq deymizmi, shunaqa chiqadi. Aha, tushunarli. Hozir mana ko'rsatuvimizni ko'rgan ekansizlar, bir mehmonlarga bir voydod deydigan shartda tayyorlab qo'yamiz biz. Har doim u siz ko'rsatuv bo'lmaydi. Studiyamiz markaziga taklif qilamiz. Undan keyin shartni tushuntiraman. Qarasin. Hozir o'yin o'ynaymiz. To'g'risi biz ham bilmaymiz-da, masalan, tomoshabinlar biladi desa, bu iloji yo'q-da bu yerda hozir esda qolishi. Mana shuncha shar ichida toshga berib kitilgan, kim hozir oyog'i bilan bosadi, hozir qo'li bilan yirtib sharni poqillatgandan keyin ichidan tosh chiqsa, boshqalarga ish buyuradi. Ish buyuradi, qanaqa ish buyuradi? Shart masalan, shart bajartiradi. Masalan, sizgami? Yo'q, masalan, menga chiqsa, sizlarga, sizga chiqsa, bizga. Bo'ldi, bo'ldi. 1 2 3 Ih. Qo'ylar buni shart. Hamma joyi to'xtaydi. Nimadir tushdi mana. Hamma joyi to'xtaydi. Mana sani tushdimi? Tiriq dedi nimadir. Kimni sandan tushdi sani? Ha, ikkinchisi bir ikkita qizlar. Ikkita qizlar chiqdi qizni. To'rtta yigitga shart buyurasizlar. Xolisingiz kelishgan holda. Unda ikkalovimizga shart etamiz. Bab, menga qo'shilasan, to'g'rimi? Zo'rgan bo'ldi degan. Osaroq. Xo'p, bolalar kuni bo'lgani uchun bilmadim, xayolimga faqat shu keldi. Qizlarim bilan shuni o'ynaymiz. Siz o'tirasiz. Hammalar aylanasizlar, quyonim, quyonim, ne bo'ldi? Shuni o'tmay o'tiraman, shuni qo'yaveraman. Keling. O'g'lingiz. Qani, o'shilar. Mincha variant. Quyonim. Quyonim, ne bo'ldi? Ne bo'ldi? Kasalga o'xshab o'tiribsan. O'rningdan o'ylaylar. Xohlaganingni tanlab ber. O ana, bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Kimga qo'lodik? 2 3 davom. Aytdim 1. Yana davom etamizmi? Davom etamiz. Buni toshchi. To'g'ri tugamaguncha ikkalalar bitta qizlar toshni bering, toshni bering, qo'yib qo'yilik bu. Toshni qo'yib qo'yib. Shu turdi. Ha, bu turdi. Yana olib yerga tashlab, oldim, oldim demanglar. Tayyormisizlar? Tayyormiz, ketdim. 1 2 3 Diyam chiqdim. Nima vaqt bo'ldi? Nima? Qanaqa bo'ladi chiqyapti? Kimma yaman. Stop, ey, to'xtanglar, ko'zingiz burgut ko'z emasmi? Ha? Ringen ko'z. Xo'sh, yana endi hammamizga ish berishim kerak. Yoqib ketyapti biroq. Robiya ishlatmadi-yu, Robiya bersa. Mayli, Robiyaga beraman imkoniyatimni. Voy. Xo'sh. Qani? Robiya Alamino. 1 2 3 4 5. Nima bersam bo'ladi? Siz ham qatnashasiz, bilasizmi lekin? Ha, mayli. Shartsiz ham bajarasiz. Sizlar qo'shiq aytasizlar, sizlar o'ynaysizlar.
Vay. Yana raqs mı? En yomon bo'ldi mayl. Raqsda mayl. Qani. Dam dam diga diga, mosam diga diga, dam dam diga diga, mosam diga diga, bimbiye me to gira, hay Allah, surat al-afaki, subhanallah, hay Allah, surat al-afaki, subhanallah, dam dam diga diga, mosam diga diga, bimbiye me to gira, hay Allah. Surat aapki subhanallah hay Allah surat aapki subhanallah ye rahmat sohib sohib kostemasin degani mana qani a ver osha yerda tosh bor demancha ketdi ketdi zo'r yo'q ana men topdim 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 toshmas toshmas men topdim bo'ldi nima ana omad xo'sh kimdir ajimani qilmoqchi-da? Mana shu ham qiladi lekin. Bo'ldi gapni. Rostdanmi? Rostdan. Rostdan? Balki o'ylab ko'rarsiz, sohib. Yo'q. O'zingiz xohladingiz-ku. Qani ketdi yo'q. Mana mana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. E, mana. Very good. Yeah. Ha? Uyda chiqsanglar kerak. Kilo bor. Uydagi yetadi. Voy, uyda ketdi. Hozir qizlar to mana shu yerni yig'ishtirguncha ikkita yigitga shart beramiz. Tipratganini, o'yinchog'ini bekitib qo'yganman. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Qani sizlar yig'ishtirguncha, qani sizlar? Xo'p. Aytdim o'sha yerga qaraydim. Qayerda ekan? Bochkani oldida bo'ldim. Baravani tegidingiz. Yaxshi qaramadik. Topolmadingiz, marhamat. Sentrga turib olsanglar, sentrga. Mana sizlarga gul. Ey, ko'rsat oxirda rosta kasini beramiz. Endi men tomonidan berildim. Ishing nima sizga? Aha, bo'ldi. Mana hozir MT Show Kids ko'rsatuv uchun sizlarga esdalik sovg'alar bor. Hali eslab yurasizlar degan umiddamiz. Marhamat, sovg'alarimizni qabul qiling. Qalay, qalay. Kimni gulingiz? Voy, rahmat. Keling, bitta o'qib qo'yasiz. Ikkalovi ham bir-biridan chiroyli. Rahmat. Kelganingiz uchun rahmat deymiz. Aziz yurtdoshlar, o'zingizni asrang, millidan uzoqlashmang. Xayr, azizlar, omon bo'ling. Men sizlarni yaxshi ko'raman. O'zingizni sog'lom tutishga majbursiz. Xayr.